Assalomu alaykum, azizlarim. Mana biz bugun Zo'r TVdamiz. Ertalabdan salom ko'rsatuvimiz. Ko'chada tandirda olovlarni yoqib qo'ydik. Ichlarida ketyapti. Mana ve azizlarim, Toshmiga, Qoraqamishga solsak kelinglar, lekin haqiqat yorib qo'yyapmizmi deydi. Mana shu qilayotgan mehnatlarimizga bitta подписка, layklarni bosib tashlanglar. Kutib olamiz har doim qo'limiz ko'ksimizda. Kelinglar, azizlarim. Murod og'a, gap bo'lishi mumkin emas. 150 ta somsalar bellangan, yopilyapti. Idishlarga baho beringlar. Murod og'a, biz so'zlar gap bo'lishi mumkin. 24/7 dastlabki joyida yetkazib. Xudoga shukr. To'g'risi. To'g'risi. Zo'r bo'lyaptimi somsa, lekin Gap qalay bo'lishi bo'lyapti lekin. Kelasiz-ku, janjal bo'ladi. Endi bizga har doim har kuni qo'yishga imkoniyat yo'q. Sababi har xil kafelardan kelib keladi. Ha, shunaqa, Bir shunaqa. haftada bir marta keladi. Hech kim обед qilmaydi. Обед отставить. Chunki Murod og'am bilan hammasi. 150 ta. Lekin gap bo'lishi mumkin emas. O'g'illaringiz ham mana bunaqa yo'q. Omadini bersin, ha. Somsaga gap yo'q.